Azizlar, mana sizlarga o'zimiz yasab, o'rnatib berayotgan hamma mahsulotimizni qo'limizdan kelgancha qo'ydik. Sizlarga endi hozir bir boshdan hammasini tanishtirib berib o'tamiz. Xo'sh, birinchidan alyumin seriyalaridan birinchi boshlab aytamiz. Eng ommabop o'zimizda ko'p qo'yiladigan narsa mana shu alyumin hisoblanadi. Chunki deganda asosan alyumin ishlarimizga ishlatilyapti. Hozirda 2025 da antratsit hamda mana bu bitlar modada bo'lgan. Chunki deganda oldin zolotoy deb ko'p qo'yilgan, to'g'risi hozir uncha ko'p qo'yilgani yo'q. Oqsvet esa har doim aqqa chiqqani beri hozirga bundan keyingacha bir xildan ketadi. Buni hech qachon modadan qolmaydi. Har bir doim ketadi. Ishlarimizga azizlar, balkon 11 lik profil mana ko'rishingiz mumkin. Buni qalinligi 11 sm, enigi bularniki 8 sm. Bu derazaniki, bu eshiklarga ham bundan bo'ladi, lekin hozir 11 likdan yasayapti va tashqarida ham ko'rsatib berib o'tdik. Bularimiz eniga ancha enli va qalinligi ham aytganiga qalin keladi. Ham azizlar zakazlar bilan mana ichlariga mana bunday penoplastlardan ko'rishingiz mumkin. Issiq seriyaga iloji boricha maksimal alyumin холодный seriya bo'lgani uchun iloji boricha sovuqni yana ham kamaytirish maqsadida добавочно mana shu ishlarni qilib beryapmiz. Ichiga penoplastlarni qo'yib iloji boricha issiq seriyaga harakat qilamiz. Bular ham masalan ko'pchilik aytishi mumkin foydasi bo'lmaydi deb. To'g'ri, foydasi biz kutganday bo'lmasligi uchun iloji boricha harakat qilamiz shu narsa uchun. Bu ham nima deydi? Zarar qilmaydi. Foydasi bo'lsa bo'ladi, zarari yo'q. Buni ham hamma ham solmaydi. Shularni ilk bor ko'rishni so'raymiz. Bularni sveti, antratsit, dubmovka, zolotoy dub, oq svetlarimizda va sheffield svetlarimizda mavjud. Davom etamiz. Xo'sh, bu plastmassa issiq seriyalarimiz. İchlarida kameralar bor, 4 kamerali altoplast sarg'ib ketgan plastik profillarimiz. Bularimiz hozirda ommabop tarqalyapti. Chunki deganda sifati, kачествоsi akfaniki bilan bir xilda past chiqyapti va narxi akfaga nisbatan ancha hamyonbop. Chunki deganda masalan bitta derazamiz akfada 2,5-3 million atrof bo'lgan bo'lsa, bundan 2 millionga chiqadi. Shuning uchun ham ko'pchilik klientlarimiz mana shundan hozirda zakaz qilyapti. Laminati bor yuzida, svetlari xuddi shunday sheffieldskiy, antratsit, mokrasfol, zolotoy dub, dubmovka va oq svetlarimizda mavjud. Bularimiz ham chiroyli qilib kelishtirib yasab beramiz. Ichlariga ko'rishingiz mumkin, mana metallari mana ichiga solinib, hammasi ikki tomondan temir bilan qotiriladi. Metallizlar обязательно mana shu narsa hamma joyda bo'lishi shart. Bu faqat kerakli joyga solib qolgan joyga shart emas degani emas. Hamma joyda bo'lishi shart. Chunki deganda plastmassa yumshoq bo'lganiki, asosan ishlaydigan mana bu qo'limizdagi metall hisoblanadi. 6 metrlik keladi, akfani o'ziniki, birlik metallni solib beramiz. Xo'sh, davom etamiz. Endi akfaplast o'zi, chista o'zi, bu altoplast bo'lsa, bu akfaplast o'zi. Bu ham xuddi shunday antratsit, zolotoy dub, dubmovka, sheffield svetlarida mavjud, oq svetlarda. Bularimiz ham juda ham o'zimizda O'zbekiston bo'ylab eng ommabop qo'yiladigan akfaplast 6000 seriya quattro. Quattro degan 4 kamerali profil. 1 2 3 4 kamerali, mana o'rtasiga metall solinadi. Bu kameralar azizlar issiq sovuqni o'tkazishiga ancha devor hisoblanadi. Masalan, qishki kunga uyimiz alyuminga nisbatan sovishi ko'p bo'lsa, bunda anchagina kamayadi. Uyimizda masalan ekonom, iloji boricha issiqni ekonom qilaman deyotgan akalarga mana shu seriyalarni tavsiya qilamiz. Bizda eng premium variantda, oxirgi variantda yasaladiganimiz Akfaplast 7000 seriyali plastik profillarimiz hisoblanadi. Bularimiz kameralar 5 kamerali 6000 ga nisbatan 7000 azizlar bir kamera ziyod va qalinligida ham ikkalasini yonma-yon ko'rsataman. Bu 6 sm bo'ladigan bo'lsa, bu 7 sm. Ikkalasi 1 sm 7000 6000 ga nisbatan ko'p va bitta kameraga ziyod. Bularda ham xuddi shu mana shu svetlarda mavjud. Bular sal 6000 ga nisbatan qimmatroq chiqadi. No, klientlarimiz buyursa, bemalol bularni kelishilgan hollarda chiroyli qilib yasab o'rnatib beraveramiz. Mana bu narsalarni aytib o'tganimiz ishlariga tiqib, chiroyli qilib sifatli qilib yasab beraveramiz. Aloqa qilishingizlar akalar, kelishtirib chiroyli qilib yasab beraveramiz. Bizlar mana internet orqali kuzatib borayotgan akalar, mana shu kanaldan ko'rsalaringizlar, bemalol aloqa ko'ringlar. Yana ham bonuslar, chegirmalar bo'ladi. Seximiz mana shu yerda faqat 10 yildan beri shuning uchun ham har qanday ishni bo'ynimizga olaveramiz. Oynalarimiz ham tayyorlangan.